Kechirasiz, birodar. Assalomu alaykum. Assalomu. Huzurda, men mana shu bog'ni ma'muriyatdan bog'ni ishchi xodimiman. Mana bu maysani ustida o'tirish, maysani ustida yotib olish mumkin emas, ukajonim. Hozir siz mana shu maysani borku, mushuk bosgan barayday qilib yerga yopishtirib yuboryapsiz. Mana qarang, bog'imizda qancha skameykalar bor, o'rindiqlar bor. Ularni hammasi sizga o'xshagan bog'imizga keladigan mehmonlar uchun qilingan. Siz maysada o'tirib olibsiz. Turing, turing, ukajonim. Aka, shuncha bog'ingizda it mushuk yuribdi-ku. Kelib kelib menga gapirasizmi? Xavotir olmang. U it mushuklarni ham nazoratga olib, tartibga solamiz. Sizdan boshlaylik dedimda. Qani turing, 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 turing. Aka, Turing, turing, Aka. turing, turing. Qani ketdik, keling. Keling ortimdan. Qani. Aka. Aka. Yo, shunda man itmanmi yo mushukmanmi?